Assalomu alaykum guruhdoshlar. Uzum ishqibozlari, guruhimiz a'zolari, mirishkor dehqonlar. Mana hozir uzum bog'imizdamiz yana. Xomtak jarayonidan ozroq ko'rsatmoqchiman. Ustozlardan o'rgangan bilimlarni sizlarga ozroq ulashmoqchiman. Juda qiyin jarayon emas xomtak. Mana bu chiqqan novdalarni saralanadi. Mana boshidan kelsak, bu yerda ikkitalik bor. Bittasi olinadi. Nozikrog'i nimkalasi olinadi. Bu yerda ham ikkitalik bu ham ketadi. Mana bu yerda pastga qarab o'sgan slabi novdalar bor. Ulardan voz kechamiz. Yana darsh kelsin. Tagidan bitta ikkita barg olishimiz mumkin. Bitta ikkita barg mana. Ko'p emas, bitta ikkita barg. Holatiga qarab. Bu yerga kelganda ham ikkitalik. Buni ham bitta slab hisobda tashlanadi. Ko'proq asosan mana bu novdaga to'g'ri o'sgani qoladi-da, ko'ndalang o'sgani olib tashlanadi. Mana bu yerga ham kelganda ikkitalik bor. Ko'plar o'shanga e'tibor bermaydi. Keyin uzumlar juda noto'g'ri o'sib ketadi, ikkitalik. Endi bu tarafga ham kelamiz. Hozir zangdan chiqqan novdalarni olib tashlaymiz. Mana yerda ham ikkitalik chiqqan. Buni bittasini hosili bo'lsa ham voz kechamiz. Chunki tagidan chiqqan, novdaning tubidan chiqqan novdalar yaxshi hosil kuch bera olmaydi. Kuchli meva uchida bo'ladi. Mana. Uch tarafdagilar juda kuchli mevalar bor. O'shani e'tibor beramiz. Past tomonda siyrakroq qilamiz. Qo'shbindiqlar olinadi. Keyin mana bu 2 yillik novda. Bundan chiqqan ayrim holatiga qarab uzumimizni qo'ltiqdagi olib tashlanadi. Holatiga qarab bitta ikkita mana shu zangdan chiqqan novdadan qoldirsak bo'ladi. O'rinbosar novda bo'lib qoladi. Keyin ketadi. Mana bu novdacha mana bu novdaga e'tibor beringizlar. Bosh tarafi slabi, bunga yaxshi kuch bermaydi. Asosiy kuchni 3 taraf, novdaning 3 tarafiga beradi mana bu. O'shaning uchun past tomonda siyrakroq qilamiz. Xuddi o'shanday qilib ketilaveradi. Mana bu tarafga ham kelganda mana bachkidan chiqqan novdachalar bor. Bular ham juda ham kuchsiz slabi novdalar. Ularni olib tashlaymiz, qolib ketgan kesilmasdan. O'shaning uchun bosh tarafini siyrakroq qilamiz. Mana bu yerga kelganda mana qo'shbindiqlar olinadi, nozik bo'lib o'sib qolgan orqali olinadi. Shunday kelganda mana tushungan odamlarga unaqa murakkab jarayon emas bu. Bir ko'rganda bilsa bo'ladi. Agar hozir xomtaq qilmasak, gullab bo'lgandan keyin xomtaq qilamiz desak, juda ham qalinlashib ketadi. Xomtaq qilishimiz qiyin bo'ladi. Kasalliklarga chalinadi. Hozir xomtaq qilinsa, dorilar ham yaxshi tegadi orasidan. Shuning uchun hozirgi xomtaq asosiy kerakli bo'lgan xomtaq hisoblanadi. Shunga e'tibor berishimiz kerak. Bu yerda ikkita qo'shbindiq, ikkalasida ham hosil bor. Yo'q, baribir bittasidan voz kechamiz. Agar ikkalasini ham qoldiradigan bo'lsa, qalinlik qiladi bizga. Mana hosili bor, mana bunda ham hosili bor. Bittasini olamiz. Keyin bosh tarafdagi mana slabi novdalardan bitta voz kechamiz. Birinchida mana qoldi bitta, bundan ketdi. Novda ingichkaroq bo'lsa, bunga yarasha yetarli novda qoldirishimiz kerak. Agar ingichka novdaga ko'p novda qoldirib olsak, yaxshi kuch bera olmay qoladi. Shunga e'tibor berish kerak. Mana qo'shbindiq. Mana buni hosili, mana buni hosili. Mana bu slabisini tashlaymiz. Mana shunday olib qo'ysa ham zarar qilmaydi. Agar tubidan olsak, mana buni burchagiga zarar yetib qolmasligi uchun maytdan sindirib qo'ysak ham bo'ladi. Qisqacha tushuncha bo'lgan bo'lsa, xursandman sizlarga. Endi ozroq mana bu yeyadigan bo'lgandan keyin mana buni ko'k kaltak bog'lab chiqamiz. Qismlarga keltirib boylaymiz. Birinchi asosiy ish mana shu xomtak. Keyin ko'k kaltak bog'lanadi. O'sha ko'k kaltak bog'lanayotganda ham bitta ortiqcha barglar olinadi.
shu holatda uzumimiz chiroyli bo'ladi nasib bo'lsa. E'tiborlaringiz uchun rahmat.